الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الله سبحانه وتعالى بأداد مختالر حمد سنالر بسن Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge salavat salamlar bulsun. Allah subhanahu wa ta'ala bizlerini kılıyatken amellerimizni, yaxşiliklerimizni öz dergahıda beriyali bilen kabul makbul kılsın. Günah nuhsan, kemçilik hatalarımız köp. Allah subhanahu wa ta'ala özü keçirsin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özlerini mübarek hadislerde aytadılar. Mecteme'a kavmun fi beytin min buyutillah. Birer bir kavm Allah ta'ala'nın üyüden bugün bir üyüge yani mescidge yakınlaşsa, kese, cemlense, yetiluna kitab Allah, Allah Ta'ala'nın kitabını tilavat kılışsa, ve yetedarasunahu fîmâ beynehum, birbirlerini aralarda mana şu kitabını, talimini alışsa, yani Kur'an ve sünnetge yakınlaşsa, törtte faziletini zikir kılgene gelirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, haffethumul melâike ve zekerahumullahu fîmâna indeh ve gâşiyethumul rahme, farishtalar kelib mana bu majlisda o'tiradi deyapti. Men o'ylayman bu yerda o'tirgan odamlar ham farishtadan kam emas. Nimaga desangiz Alloh subhanahu va taolo farishtalarni insonlarga sajda qildirdi. Hamma mahluqot har xil, lekin ibodat bilan Alloh taologa yaqinlashadi. Biz yaqinlashishligi haqida aytyapmiz. Alloh taoloning rahmati bularga tushadi. Farishtalar uni o'rab oladi, bularga sakinat tushadi hamda Alloh subhanahu va taolo özünü huzurunda zekerahumullahu fi men indehu özünü huzurunda Allah subhanahu ve taala zikir kıladı deyipti. Başka hadiste yubahi bihimul melaike Allah taala farishtalarga maqtararken yoki maqtanararken meni bendelerim mescitte ilim meclisinde oturuşibdi dedi. Bugungi aytilmoqchi bo'lgan mavzu İnsanını özü düşünüp yetmegen nersesi. Dünyavi ilimler hem, dini ilimler hem bana bu nerseni düşünüp yetmedi. Mavzugi kirişlikten aldın bir misal ayeti veremiz ve bana bu misalı bilen ondan ki mavzunu ve bir neçe misallarını inşallah Allah-u Teala Kadir Genç'e ayeti veremiz. Abdullah ibn Zeyd raziyallahu anhu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabalardan. Bana şu sahaba Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e men bir tüş gördüm dedi. Bu tüşünü Medine-i Munavvara'da eğitip beri yaptı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dinlemesi şehirleri mübarek nurlengen Medine-i Munavvara. Azan ayçilik hakkı da sahabaların arası da ihtilaf buldu. Namazge insanlarını çakırışlık hakkı da sahabaların arası da bazı bir talaş tartışıge sebepçi buldu. Bazıları ettiler ki İnsanlarını namazga çakırışlık için biz kongrak işletsek deyişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunge unamadılar. Başkaları aytti ki her sefer namaz vakti kirgeni de biz bir alav yaksak da onu alengesiden ve onu tütünüden insanlar körüp namazga kelişse değildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yerde mecusilerge okşaşlık var. Kongrak çalıngende nasranilerge okşaşlık var. Deyip unamadılar. Yine başkaları aytti ki bu mesem biz insanlarını ana bu namazga çakırışlık için bir karnayga okşagan narsa bolsa da şunu çasak deyişti. Bu yerde Yahudilerge okşagan narsa var. Deyip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ana bu narsaya nima qilmadılar? Razı bulmadılar. Abdullah ibn Zeyd raziyallahu anhu aytadi ki ya Rasulullah ey Allah Taala'nın elçisi inni qad ra'aytu ru'yatal bariha men kecha tunda bir ajoyib tush gördüm dedi. Fa atani malakan menga ikkita farishta keldi al ahdaran dedi sifatida ikkita farishta keldi va meni mana bu farishtalar qo'limdan yetaklashdi. Azan ayçiçliğini, talimatını birişti dedi. İkide ferişte Abdullah ibn Zeyd'ke
azan aytishlikni ta'limotini o'rgatyapti. Qanday qilib o'rgatdi deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam so'raganlarida Abdulloh ibn Zayd hozirgi kundagi biz aytilayotgan azonni aytib berdi. Allohu akbar deb 4 marotaba ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna muhammadur rasululloh bilasizlar. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam innaha la ru'yatun haqq. Mana bu haqq bo'lgan tush dedi. Botil emas, balki mana bu haqq bo'lgan tush deb aytganlarida Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ya Rasululloh, ey Alloh taolaning elchisi, men ham 20 kun muqaddam xuddi mana shunday tush ko'rgan edim dedi. 20 kun oldin Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ham xuddi mana shu tushni ko'rgan ekanlar. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ey Umar, nima sababdan aytmadingiz tushni dedi. Ya'ni nima sababdan shuncha vaqtda siz tushingizni bizga aytmadingiz dedi. Qala istahyaytu. Men mana bu tushni aytishlikdan uyaldim dedi. Abdulloh ibn Zaydga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qaradilarda qul li bilal falyuazzin. Bilolga ayting, Bilal azan aytsin. Fa innahu anda sawtan minka. Bilal ibn Rabah sizdan ko'ra azan aytishlikda ovozlari go'zal, ya'ni ovozi jozibador va chiroyli. Bilal ibn Rabah azan aytsin deganda Bilal roziyallohu anhu birinchi marotaba ko'rilgan tushni orqasidan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ko'rsatmasiga itoat qilgan holda azan aytadi. Peshin, asr, shom, xufton, so'ngra bomdod vaqti bo'ladi. Chunki Abdulloh ibn Zaydni hadisida as-salatu khayrun minan nawm degan joy aytilmadi. Bilal roziyallohu anhu, bu ham kitoblarda keltirilgan, Bilal roziyallohu anhu bomdod namoziga azan aytmoqchi bo'lganda aytildiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hamda sahobalar hali uxlashyapti, turishmadi deyildi. Shunda as-salatu khayrun minan nawm, uyqudan ko'ra namoz afzal degan so'zni Bilal roziyallohu anhu qo'shib qo'ygan ekanlar. Mana endi bizda savol tug'iladi. Bugunga aytilmoqchi bo'lgan mavzu tushlar haqida. Bugunga aytilmoqchi bo'lgan mavzu tush ko'rishlik haqida. Mana inson hayotda yashasangiz, hayotda odamlarni ko'rasiz. Masalan, ba'zilari har kuni tush ko'radi. Ba'zilari kunduzi dam olsa ham tush ko'radi. Ba'zi bir insonlar juda ham kam tush ko'rishadi. Tush ko'rishlik degan narsa, masalan, bir inson tush ko'rmaydi ekan desa, ana uni uncha zarari yo'q. Bir inson doimo tushlarini ko'rar ekan desa, ana uni uncha nimasi yo'q, fazilati yo'q. Fazilat qaysi o'rinda ko'rinadi? Qachonki inson tush ko'radigan bo'lsa va mana shu tushi ertasi kuni yoki hayoti mobaynida, ba'zi bir ulamolarimiz 7 yildan keyin shu insonni tushlari ro'yobga chiqadi va tahqiq bo'ladi deb aytishgan ekan. Buni dalili boyagi bilasizlar, Qur'oni Karimda Yusuf surasi bor. Yusuf surasi boshdan oxirigacha faqatgina Yusuf alayhissalomning hayoti aytilgan. Boshqa Qur'oni Karimning biror bir joyida Yusuf alayhissalom haqida ma'lumot kelmagan. Va Yusuf surasida boshqa biror bir payg'ambarning hayoti kelmagan. Yusuf surasi 111 oyatdan iborat. Faqatgina Yusuf alayhissalomning hayoti haqida gap ketadi. Ammo surani boshlanishligi tush bilan boshlangan. Hayotlar bo'lib o'tgandan keyin surani oxirida esingdami farzandim deb otasi aytadi. Ota bolasiga suhbatlashadi Yaqub, Yusuf alayhissalomning otasi va Yusuf farzandi. Ikkalalari suhbatlashishadi. Mana bu bo'lib o'tgan voqealarni sen boshida tushgan ko'rgan tushlaring mana shu bo'lib o'tgan voqealar edi deb otasi aytib beradi. Mana shu joyning ichida biz dalil aytayotgandik, mana shu joyning ichida 7 yil qurg'oqchilik bo'ladi. Ocharchilik bo'ladi. Va 7 yil kengchilik bo'ladi.
mol ko'lchilik bo'ladi, barakat bo'ladi degan ta'vildan ana shu voqea 7 yildan keyin bo'lib o'tganligidan ulamolarimiz aytishadi, ba'zi bir tushlar 7 yildan keyin ro'yobga chiqadi deb aytishgan ekan. Bu biz hayotda yashab turgan paytimizda mana bu tush degan narsa juda qiziq narsa. Odamlar diniy bo'lsin, dunyoviy bo'lsin. Ha, ular diniy ma'lumoti ko'p odamlar bo'lsin. Ha, ular dunyoviy ilmlari ko'p odamlar bo'lsin. Tush degan narsani shu bugungi kunimizgacha tushuntirib berisha olmaydi. Va u nima bo'ladi? Qanday bo'ladi? Qayerda sodir bo'ladi? Qanday qilsa yaxshi tush ko'radi, qanday qilsa yomon ko'radi? Buni aytib berisha olmaydi bir. Ikkinchisi tushlarni ta'vil qilishligini Alloh subhanahu va taolo har bir insonga bermagan ekan. Masalan, bir inson Qur'oni Karimni to'liq yodlagan bo'lishi mumkin, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning sunnatlarini bilishligi mumkin, ammo tushlarni ta'viliga kelganda mana bu odam bilmasligi mumkin. Qaysi bir insonga Alloh subhanahu va taolo tushlarni ta'vilini o'rgatsa, mana shu insongina tushlarni ta'vilini nima qiladi? Aytib bera oladi. Xo'p, bizda savol paydo bo'ladi. Biz mana shu tushlarga e'tibor berishimiz kerakmi? Yoki ularni aytishligimiz kerakmi? Bular necha qismdan iborat? Va yaxshi tush ko'rsa qanday qilish kerak? Yomon tush ko'rsa qanday qilish kerak? Va u tushlar nimaga dalolat beryapti? Mana shu narsalarni bizda shu savol paydo bo'ladi. İnşallah mana shu savollarni javoblarini aytishga harakat qilamiz. Kunlarning birida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam, ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning odatlari bor ekan, bomdod namozini o'qiganlardan keyin sahobalardan kiminglar tush ko'rdinglar deb so'rar ekanlar. Ajoyib narsa. Ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam qani kiminglar tush ko'rdinglar deb so'ragan, ataylar. Agar yaxshi tush ko'rilgan bo'lsa, sahobalarni ichida tush ko'rib bir-birlariga avvalo payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga aytib berishar ekan. Hamma odamlar eshitib turgan o'rinda, ey Alloh taoloning elchisi, men bugun tush ko'rdim, tushimda mana bu narsalarni ko'rdim. Ana endi siz meni tushimni ta'vilini aytib bering desa, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hamma o'tirgan sahobalarga tushni ta'vilini chiroyli qilib nima qilib berar ekan? Aytib berar ekanlar. Umar roziyallohu anhu ning o'g'li Abdulloh ibn Umar. Abdulloh ibn Umar ibn al-Xattob roziyallohu anhu ma. Otasidan ham farzanddan ham Alloh taolo rozi bo'lsin. Aytadiki, kunlarning birida men tush ko'rdim deydi. Hafsa bizning onamiz, Umar roziyallohu anhu ning qizi, mana bu Abdulloh ibn Umarning opasi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ayoli bo'lgan. Tush ko'rdimda, tushimda, ya'ni Abdulloh ibn Zaydning tushiga o'xshaydi ekan, tushimda ikkita farishta meni qo'limdan yetaklab olib do'zaxni aylantirdi dedi. Do'zaxni aylantirib yuribdi ekan. Men juda qattiq qo'rqib ketdim dedi. Qola ikkala farishta menga qarab aytdilarki, qo'rqmagin, qo'rqmagin deb do'zaxni o'ti, olov, alanga mana shu narsalarni huzurida meni aylantirib yurishdi, men qo'rqib ketdim dedi. Mana tushlarga e'tibor bersanglar, odam qo'rqib ketadi. Tellab ketadi ba'zi paytda. Namoz boshlab yuboradi ba'zi paytda. Bizda aytadi-yu, yomon tush ko'rib chekilik deydi. O'ta qattiq qo'rqib ketganligidan namoz o'qimayotgan inson bo'lsa, darrov namoz boshlab yuboradi. Yoki ba'zi bir odamlar o'zlari so'raydi, kelib. Ba'zi bir odamlar yomon tush ko'rgandan keyin ehson, sadaqa qilib yuboradi. Ba'zi bir odamlar yomon tush ko'rgandan keyin uxlay olmay qoladi. Abdulloh ibn Umar, Alloh taolo rozi bo'lsin ulardan, aytayaptiki, men darrov Hafsaga tushimni aytib berdim dedi. Hafsa kim? Men hozir aytib berdim-a. Hafsa kim? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ayoli. Va
Umar radıyallahu anh'ın apası. Ey Hafsa dedi, sen sekin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sorup gör ki. Men keçe tüş gördüm, tüşümde ferişteler, dozak, ot, alenge, azap, kıyınçiliklerini gördüm. Deyip Hafsa anamızı aytarken. Hafsa anamız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e barıp, bana o bulup ötken vakiyeni aytıp verelim. Mana şu joyda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ni'mal abd. Bu Abdullah ibn Umar özü hayatta yaxşı insan. Zor bala deyipti. Yaxşı balayu lev qama ev aqama l-leyl. Qani endi Abdullah ibn Umar tahaccüd okup dursa yaxşı bolardı deyip koydu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mana şu amalını kıp durganda yaxşı bolardı deyipti. لو أقام الليل özü yaxshi odam bizga ham aytiladiganda bu yaxshi odam muzu tahajjud namozini o'qib tursak 2 rakat xuttondan keyin bomdodgacha xohlagan paytda o'qiladigan namoz 2 rakat eng qisqasi Abdullah ibn Umar zo'r sen akanga ukanga borib ayt faqat tahajjud namozini o'qib tursa yaxshi bo'lar edi dedi Hafsa onamiz Abdullah ibn Umarga kelib aytdiki Men seni tushini tavilini aytib beruvdim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, qanday ham yaxshi inson agar tahajjud namozini boshlasa deb aytibordi dedi. Mana shu kundan boshlab umrini oxirigacha Abdullah ibn Umar tahajjud namozini bir kun qo'ymagan ekan. Bir kun ham tahajjud namozini qo'ymagan. Nima sabab bo'ldi tahajjud namoziga? Tush ko'rishligi sabab bo'ldi. Bazı bir yaxşı amallarga bazı bir amallar nima bo'ladi? Sabab bo'ladi. 3 qismdan iborat. Azg'osu ahlam. Biz tilda aytganda basir qab qolishlik, tushunarsiz uni foyda zarar yo'q bo'lgan narsalar. Al ahlam yoki hulm ikkinchisi bu shaytondan bo'ladigan narsalar. Üçüncüsü ru'yatun salihatun sadika. Sadık bogan, salih bogan toğrı ve alamatı bar, dalalatı bar tüşler. Azgasu ahlam degeni insanlı oy fikirleri kemegen mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin huzurlarına bir günü bir sahaba geldi. Ey Allah Teala'nın ilçisi men bir tüş gördüm dedi. Tüşümde başım üzülüp beni aldığımda 4-5 kadem aldı yürüyüp keti yaptı dedi. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu düşmez bunda inersen aytmayın dedi. Bu düşmez bu narsa dedi. Yani senin düşünge bir narsa kiripti ana o düşüp olup hesaplanmayın dedi. Azgasu ahlam ikincisi Yusuf aleyhisselamlı devrede yani Yusuf aleyhisselamlı kıssası gibi biz köp kaytamız deme sebepten bir yerde düş hakkında köp vakiyeler bulup etken. Mısır'ın padişahı aytdı ki Aziz-i Mısır Men kayta kayta inni ra'aytu demegen inni ara sabah abakaratin yetide sigirini ve yetide buğday başağını bayağı uzun ayetler mana şu vakiyeni bir neçe bar gördüm men deyip yanadaki insanlar maslahatçilerden sorarken de kalu azgasu ahla bu bir bomagan tüşler deb yanidagi insonlar shunday aytishgan. Mana shu yerdan bir foyda olib o'tib ketishimiz kerak. Ya'ni insonni maslahatchilari doim yaxshi odamlar bo'lish kerak. Tushunarlimi? U degani nima degan desa, biz maslahatni har bir insondan so'rab ketmaymiz. İnsanlı maslahatçıları yaxşı buluşluğu üçün özü maslahat soruyduğun adamlarını talep alış gerek. Mısır'ın padişası tüş görü yaptı. Tüşüde yetide semiz bugün sigirler azgın sigirlerini yep koyu yaptı. Bu da başak boya güvak yerler bilesler. Yani şunu deyip bunu çündürmesek ilacı. Yine bir fayda alınadı. Tüşler
insonlarni o'rniga qarab kiradi. Katta odamni tushiga katta narsalar kiradi. Ana uni bilib olaylik. Katta inson, mas'uliyati katta insonlarni tushiga katta narsalar kiradi. Mas'uliyati ozroq bo'lgan insonlarga kichkina tushlar kiradi. Nima sababdan o'sha zamonda Misrni podshosiga qayta-qayta tush kiryapti? Butun xalq, o'sha joydagi butun xalqni och qolib ketishligiga buyruq beradigan podshoh yoki ularni o'sha bug'doylarni saqlab qo'yishligini buyrug'i bersa bajariladigan inson kim? Podshoh. Shuning uchun aytiladiki, katta ko'riladigan tushlar katta insonlarga keladi, chunki ularda nima ko'p? Mas'uliyat ko'p. Ikkinchisi hozirgi aytilayotgan narsamiz insonni maslahatchilari. Siz birovdan maslahat so'ramoqchi bo'lsangiz yoki biror bir ish qilmoqchi bo'lsangiz, har bir insondan maslahat so'rab ketavermaysiz. Har bir insondan maslahat so'rab ketilmaydi. Ayniqsa biror bir kasb hunar bo'lsa, o'sha kasb hunarni egasidan so'raysiz, tajribasi borligi uchun, doktorligidan, shifoni, ustadan boshqa narsani, mashina, shunga o'xshagan narsalar. Bu yerda aziz Misr, Misrni podshosi maslahatchilari yaxshi emas degan. Yonida turgan maslahatchilari e'tibor bermang, bu tushga e'tibor bermang dedi. Biz savol beramiz. Agar Misrni podshosi mana shu tushlarga e'tibor bermaganda Misr xalqi nima bo'lardi? Ochidan o'lardi. Chunki Yusuf alayhissalom ij'alni ala khazainil ard, butun yer yuzini xazinasiga meni boshchi qil dedi. Yer yuzini xazinasi Misrda bo'lgan. Misr och qoldi degani dunyo och qolish kerak edi o'sha paytda. Yusuf alayhissalomni bittasi dalil qilib aytdiki, Yusuf degan bir inson bor, mana bu hibsda turibdi. Shu tushlarni tavilini bilar edi. Shundan bir so'rab ko'rmaylikmi deganda Yusuf alayhissalom chiqib aytib berdi tushni tavilini. 7 yilda ekkanlaringlarni saqlab qo'yinglar. Keyingi 7 yilda bizlarga nima bo'lishlik uchun? Zaxira bo'lishlik uchun. Ya'ni tushga e'tibor berish kerak. Butun xalqni hayotini Alloh subhanahu va taolo Misrni podshosini tushida hal qilyapti. Misrni podshosini tushida Alloh subhanahu va taolo 7 yil bo'ladigan ocharchilikni va 7 yil bo'ladigan barakani Alloh subhanahu va taolo bayon qilyapti. Tushunarli bo'lyaptimi? Mana bu haqiqiy ru'yatun solihatun sodiqa. Al ahlam, biz unga e'tibor bermaymiz dedik. Masalan, bir inson mashinani yaxshi ko'rib qoldi. Falonchi markadagi mashina bunga yoqdi. Mana shu mashinani olishlik uchun pul to'playdi, harakat qiladi, qarz oladi, variant yana shunga o'xshagan ikkita narsalar qiladi. Keyin tush ko'radi. Tushida o'sha mashinani minib yuribdi, pravasi ham yo'q o'zi. Hech narsa yo'q. Ruli ham narigi tarafda ekan mashinani. Ammo tushida shu mashinani minib yuribdi. Bizga kelib yoki tushni tavilini biladigan insonga borib, tushimda mana u markadagi mashinani minib yuribman desa, biz nima deymiz? Ertaga olib mana shu mashinani minasiz ekan deysizmi? Yo'q. O'y fikrida o'ylayotganligi uchun kirib qolgan narsa xolos. Shu narsani o'ylayotganligi uchun kirib qolgan. Buni misolini bir kishi, bir ustozni shogirdi kelib so'rar ekan. Men tushimda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rmoqchiman. Deganida ustozi aytadi, buni yo'li juda oson, bugun bizning uyimizda mehmon bo'lasiz. Ertalab kecha payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni ko'rasiz deydi. Xursand chogirdi. Ertaroq kelsam bo'lar ekan. Shuncha paytdan beri bor ekan u eshik, mana bu yerdan men payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni ko'rsam bo'lar ekan deydi. Keladi. Suv bermasdan ovqatga juda ko'p tuzni qo'shib haligi shogirdini mehmon qiladi. Oling, oling, yeng deb ko'p yedirib qo'yadi. Sharti deydi, ovqat juda sho'r. Sharti suv ichmasligingiz deydi. Suv ichmaysiz, albatta payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni ertalab ko'rasiz deydi tushingizda.
Kechasi bilan haligi inson suv ko'rib chiqadi. Kechasi bilan yeta olmaydi lekin suvga. Har xilda endi u baqlashkada ko'rayotgan, chaynakda, piyolada, stakanda suv ichyapti ertalabgacha, lekin icha olmadi. Ertalab turdi-da darro suvlarni ichdi. Ustozining yoniga kelib, "Men payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'rmadim" dedi. "Nimani ko'rdingiz?" dedi. Dedi, "Men ertalabgacha suv ko'rib chiqdim" dedi. "Demak, chanqabsiz" dedi. "Ha, chanqadim" dedi. "Sho'r ovqat berdingiz-ku" dedi. "Sho'r ovqat yegan odam chanqaydi" dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni sog'ingan inson ham shunday qalbi chanqoq bo'ladi ko'rishga dedi. Ana o'shandan keyin siz payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni ko'rishligingiz mumkin dedi. Mana shu joyda haligi shogird nima qildi? Tushunib yetdi. Biz orzu qilamiz hammamiz. Qaniydi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni ko'rsak, o'tgangi darsimizda aytdik, esinglarda bo'lsa. Bir ayol kishi shayx diyaniga borib, 3 kundan beri men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rmayapman deb aytdi-yu. Demak, u ayol oldin ko'rgan ekanda. Bir necha marotaba ko'rgan ekanda nima chiqyapti? Savol chiqyapti. Endi ru'yatun soliha. Ru'yatun sodiqa. Haqiqiy solih, sodiq dalolati bor tushlarga o'tamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni payg'ambarligini boshlanishligi haqida. Hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, payg'ambarligini 46 dan biri solih, sodiq tush ko'rishlik dedilar. Payg'ambarligini 46 dan biri inson to'g'ri tush ko'rishligi dedilar. Boshqa hadisda va ma baqiya minan nubuwati illa ru'yatus soliha. Dunyoda payg'ambarlikdan faqatgina to'g'ri tushlar qoldi deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda aytayaptilar. Mana shu o'rinda biz yana aytib o'tadigan so'z qaysi inson to'g'ri tush ko'radi? Qaysi inson yolg'on gapirmasa to'g'ri tush ko'radi? Va man sadaqa fil qawli, qaysi insonning so'zi to'g'ri bo'lsa, sadaqa fil ru'yati, tush ko'rishligi ham to'g'ri bo'ladi. Va yana hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomatga yaqin ummatlarim to'g'ri tush ko'rishlikni boshlaydi dedilar. Qiyomatga yaqin ummatlarim to'g'ri tush ko'rishlikni boshlaydi dedilar. Hadisda aytiladi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lishliklaridan oldin hubbiba ilayhi al-xalva. Yolg'iz qolishlik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yaxshi ko'rsatib qo'yildi. Qaysi joyda yolg'iz qolardilar? Hiro g'orida. Hiro g'ori Makka-i Mukarramada Hiro degan g'or bor. Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yana shu yerda aytiladi, kitoblarda yozilgan ekan, buni sahih zaifligini biz unchalik ta'kidlamadik. Makkada tog'lar ko'p. Shu tog'larda aylanib birinchisiga, undan keyin ikkinchisi, uchinchisiga chiqqanida har bir tog' qo'rqgan ekan. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga menga chiqmang, boshqasiga chiqing deb aytmasdan eshittirar ekan degan so'z yozilibdi. Nima uchun desa, dalili Qur'oni Karimda Alloh taolo inna aradna al-amanata lis-samawati wal-ard wal-jibal. Biz omonatni yer, osmon va tog'larga ro'baro' qildik deyapti. Omonatdan maqsad Qur'oni Karim. Qur'oni Karim, ya'ni islom dini. Fa abayna an yahmilnaha. Ular Qur'oni Karimni va Alloh taolaning mana bu shariatini ko'tarishlikdan bosh tortdi deyapti. Qanday qilib bosh tortadi Alloh taolaning mahluqoti mana bu narsani qil desa bosh tortadi? Desa ulamolarimiz aytishadiki, "Ey Robbimiz, bizning kuchimiz yetmaydi bu narsaga" deb bosh tortishgan ekan. Yoki "Law anzalna hadzal Qur'an ala jabalin", jabalin tog' degan. "La ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah". Agar mana bu Qur'oni Karimni biz tog'larni ustiga tushirganimizda Qur'oni Karimning kuchidan tog'lar erib ketgan bo'lar deyapti. Hiro g'ori payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni kutib oladi. Va osmon bilan yerni bog'lanishligi, vahiy tushishligini Hiro g'ori, ya'ni marhaban deydi arab tilida, chiroyli kutib olishlik. Vahiy tushishligini bilar ekan, chunki Alloh taolaning mahluqida. Hiro g'origa chiqqanda Makka-i Mukarrama ko'rinib turadi. Yana hozir ham ba'zi bir paytda, masalan, inson yolg'iz qolsa yoki bir balandlikka chiqsa, teparoqqa borib
odamlarni nima qilayotganligini kuzatsa, odamda bir boshqacha hissiyot paydo bo'ladi. Bir shaharni ustidan samolyotda uchib o'tib ketayotsangiz yoki shaharga samolyot qo'nishligini boshlaganda kuzatsangiz, juda kichkina bo'lib ko'rinadi shahar. Pastga tushganingizda katta edi. O'ylaysiz, buncha odamlarga kim rizq beryapti? Buncha odamlar qanday qilib bitta shaharda jamlanib qoldi? Qanday bitta tilda gaplashishyapti? Qanday qilib yashashyapti degan fikr keladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam boshida bir kun, keyinchalik 2 kun, 3 kun, undan keyin 4 kun, hatto bir haftagacha Hiro g'orida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam xilvatda yolg'izlikda qolib ketadilar. Yeydigan, ichadigani tugaganda Xodija onamiz huzuriga keladi-da, "Ey Xodija, yeydigan, ichadigan narsani olayin, men yana toqqa chiqib ketayin" deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam toqqa chiqar ekanlar. Hiro g'origa. Shu yerda aytiladi, har kuni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tush ko'rar ekan. Ertasi kuni tushidagi narsa hayotda bo'lar ekan. Endi boyagi hadisimizga qaytamiz. Hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytibdilar, payg'ambarlik, to'g'ri tush ko'rishlik payg'ambarlikning 46 dan biri. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam payg'ambarlik tushligidan oldin 6 oy to'g'ri tush ko'rgan. Necha yil payg'ambar bo'lgan? 23 yil. 23 yilda 6 oydan nechta? 46 ta. 1 yilda nechta? 2 ta. 23 yildachi 46 ta. Bejizmasda 46 raqam. Shuning uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytibdilar, payg'ambarligini 46 dan biri to'g'ri tush ko'rishlik. Va payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zlari 6 oy to'g'ri tush ko'rgan ekanlar. Ana ba'zi paytda biz odam ba'zi paytda tush ko'rgisi keladi. To'g'ri tushlar ko'rsam deydi. Yoki masalan mana shu to'g'ri tushlarning eng kattasi, eng afzali Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni inson tushida ko'rishligi. Bir inson uyquga ketsa-yu, keyinchalik uyg'onishdan oldin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni tushida ko'rsa, mana u baxt. Ammo ko'rmasa-chi degan savol. Kommentariyada yozibdi endi, ko'rmasa nima bo'ladi domla deydi. To'g'rimi? Ko'rmasa zarari yo'q. Ko'rsa yaxshi. Ko'rsa yaxshilikka dalolat. Ko'rmasa zarari yo'q. Dalili ba'zi bir sahobalar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni hayotida ko'rgan, keyinchalik tushida ko'rmagan. Katta-katta olim odamlarni ba'zilari tushida ko'rmagan. Tushida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rsa, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytayotlar, kim meni tushida ko'rsa, haqiqatan meni ko'ribdi dedi. Chunki shayton meni shaklimga shakllana olmaydi, meni ko'rinishimdaqa bo'lib insonlarni tushiga kira olmaydi dedi. Biror bir inson payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni ko'rsa, birinchi bo'lib qiladigan ishi domladan borib so'rashlik kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni yuz tuzilishi, ko'rinishi qanday bo'lgan? Mana bu narsa juda muhim. Masalan, bir oddiy misol. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni tushimda ko'rdim. Bomdod namozini quyosh chiqqandan keyin o'qisang ham mayli deyapti desa, biz nima deymiz? Ha, shunday. Hayotida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir narsani aytib, hayotdan o'tib ketgandan keyin ana u narsani teskarisini aytmaydi. Mana bu nimalardan? Alomatlardan. Sodiq tushlar yoki solih bo'lgan tushlar, haqiqiy tushlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ko'rishlik, payg'ambarlarni ko'rishlik, sahobalarni ko'rishlik, ulamolarni ko'rishlik va yaxshilikka dalolat qiladiganlarni ko'rishlik va ko'rgan tushi ertasi kuni bo'lib qoladigan bo'lsa, mana shu sodiq tushlar deyiladi. Biz yana darsimizni boshida aytdik. Xo'p, tushlarning hammasini aytsak bo'ladimi, yo'qmi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar,
ala janahi ta'ira yoki ala janahi ta'ir, sizlarni ko'rgan tushlaringlar qushlarni qanotida dedi. Haysuma yoki iza uvila, o'sha tush ta'vil qilinib qo'yilsa vaqa'a dedi. Bo'ladi. Bu qanday? Agar inson yaxshi tush ko'radigan bo'lsa, tushlarni ta'vilini bilgan odamdan borib, albatta ta'vil qildirib olishligi kerak. Agar inson yomon tush ko'radigan bo'lsa, chap yelkasiga 3 marta tuflash kerak. Hadisning davomida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam fa innahu la yadurruhu dedi. Qaysi bir inson tush ko'rsa-yu, tush ko'rgandan keyin chap tarafiga 3 marta tuflab qo'yadigan bo'lsa, zarar bermang dedi. Lekin yomon tush ko'rsa, yomon tush ko'rgandan keyin tushini ta'vil qildirib olsa, ana u tushi bo'lib qoladi. Tushunarligimi? Yomon tush ko'radigan bo'lsak, uni birovga borib aytmaylik. Ta'vil ham qildirmaylik. Tushini suvga aytdik bizda. Shunaqa gap bormi? Suvga ham aytmasin. Layqa bo'lib ketishi mumkin-da suv. Suvga ham aytishligi shart emas. Fala yuhaddisu bihi ahad. Biror bir insonga tushini aytmasin deyap payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Va chap tarafiga 3 marotaba tuflab qo'ysa, umuman nima qilmaydi? Zarar bermaydi. Undan tashqari payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar, insonni qiyomatga yaqin, biz buni darsimiz boshida aytib berdik, qiyomatga yaqin inson to'g'ri tushlar ko'radigan bo'ladimi shunday sizlarda ham? To'g'ri tushlar bo'ladimi? Ko'rasizda ertasi kuni hayotingizda shunday bo'lib ketaveradi. Ko'rasizda hayotingizda ertasi kunda mana shunday narsa bo'lib ketaveradi. Shuni bizni shariatimizda, bizni dinda ta'limotini aytsak, to'g'ri so'zga o'rganaylik-da. Hayotda yolg'on gapirmaylik. To'g'ri so'zga o'rgansak, to'g'ri tush ko'ramiz. Buni oldingi darslarimizda ham biz aytdik, va kunu ma'as-sodiqin, Kabi ibn Malikni darsida yolg'on gapirmaslik haqida. E'tibor beryapsizlarmi? Har safar to'g'ri so'zlik g'olib. Har safar to'g'ri so'zligini savob ko'p. Har safar to'g'ri so'zligini fazilati ko'p. Mana shularning dalilining eng kattasi Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan keyin birinchi navbatda turadigan eng afzal inson laqabi Siddiq. Inson to'g'ri so'z bo'ladigan bo'lsa, hayotda to'g'ri tushlar ko'rar ekan. Oxirga aytiladigan narsa mana shu tush haqida. Ulamolarimiz so'zi albatta tush o'zi nima degan savolni javobini ba'zilar aytishgan ekan. Tush shunday narsaki, insonga vakil qilingan farishtani Alloh subhanahu va taolo Lavhul Mahfuzdagi g'ayb kitobini ba'zi bir joylarini o'qishlikka ruxsat berar ekan. Alloh taolo ba'zi bir farishtalarga g'aybda yozib qo'yilgan, masalan, ertaga nima bo'ladi, indinga nima bo'ladi yozilgan hammasi. Mana shu narsani 7 yildan keyingisi yozildi-yu, to'g'rimi? Mana shu narsani qanday bo'lishligini Alloh subhanahu va taolo farishtaga ba'zi qismini ko'rsatib beradi. Inson uyquga ketganda farishta kelib, shu insonning ruhiga alomat dalolat bo'ladigan ba'zi bir narsalar bilan, shakllar bilan unga haligi nima deydi? Ishora qiladi xolos. Ishora qiladi, ko'rsatadi. Masalan, Ibn Sirinning huzuriga, shuning uchun tushni ta'vilni har bir inson qilib keta olmaydi. Ibn Sirinning huzuriga bir kishi keladi. Tushimda anjir ko'ribman deydi. Deganda Ibn Sirin shogirdlari ham bor, tobiinlardan bo'lgan. Ibn Sirin aytadiki, qilayotgan tijorating tugab kasotga uchraydi deydi. Boyagi odam 2-3 oy o'tganda yana keladi, tushimda anjir ko'ribman deydi. Deganda endi qarz bo'lib ketasan, umuman muammolarga tushib ketasan deydi. Haligi odam yana bir necha vaqt o'tgandan keyin kelib, tushimda anjir ko'ribman deganda
qarzlaringdan qutulasan, boyib ketasan deydi. Shogirdlar umuman tushunmadi. Bitta odam keldi, bitta tushini aytdi, ta'vili 3 xil bo'ldi dedi. Bitta inson bitta tushini aytib o'tiribdi. Ta'vili 3 xil bo'lyapti. Shunda Ibn Sirin aytdiki, birinchi safar kelganda anjir ko'rdim degan paytda bu menga kuzda keldi dedi. Qish bo'lishligidan oldin keldi, mevalari aynib qoladigan vaqtda keldi. Meva beradigan emas, mevasi tugaydigan, terilib, qurt tushib boshqa. Men faslga qarab aytdimki, bu kambag'al bo'ladi. Ikkinchi safar kelganda umuman qishda keldi dedi. Yerdi tagida qolib ketadi anjir. Shuning uchun qarz bo'lib ketasan deb aytdim. Uchinchi safar kelganda bahorda gullab bo'lgan paytda keldi dedi. Men endi anjirus meva beradi, demak bu qarzdan qutulib yaxshilikka kirib ketadi deb aytdim degan ekan.